U kishi aytadilarki, Nabiy sallallohu alayhi vasallam aytadilar: "Man qara'a harfan min kitabillahi falahu bihi hasana, wal hasanatu bi ashri amsalha." Kim Alloh subhanahu va taoloning kitobidan bitta harf o'qiydigan bo'lsa, uning uchun bitta hasanat bo'ladi. Bu hasanat degan uni mislicha 10 ta yaxshilik degani. 10 ta mislicha bo'ladi bitta hasanatga. La aqulu alif lam mim harfun. Ma aytmaymanki alif lam mim bitta harf deb, walakin alfun harfun va lamun harfun va mimun harfun. Albani rahimahulloh buni sahih sanagan ekan. Lekin alif bitta harf, lam bitta harf, mim bitta harf dedi Nabiy sollallohu alayhi vasallam. Endi mana bu hadisni ta'ammul qilib ko'raylik. Siz o'qisangiz bir harf o'qimaysiz hech qachon. Bir bet o'qilsiz kamida. Lekin buni ajrini tasavvur qilib ko'ryapsizmi? Taqriban o'zi bir bitta bet hisoblaydigan bo'lsak, 400 ga yaqin harf bo'ladi. 400 ga yaqin. Endi hadisda shuni har biriga 10 barobaricha ajr bo'ladi deb aytilyapti. Xo'p, 400 ni 10 ga ko'paytirsak 4000 bo'lar ekan. Endi bu bir betdagi ajr ekan. Tasavvur qiling, 2 betda qancha ajr bor? 8000. 10 betda 40000. Endi kimga ajr kerak bo'lsa, hozirdan Qur'onni o'qishga tushsin. Mana bu narsani fikr yuritib ko'radigan bo'lsa. Qur'on shunaqa yaxshiliklari tugamaydigan kon hisoblanadi. Uni o'qigan odam hidoyat topadi. Har o'qiganida Alloh unga yangi sirlarni ochadi. Olam ajoyib tushuna boshlaydi. Ming afsus bo'lsinki, bugun aksar insonlarni ko'rasiz, jin bilan vasvasalanib qolgan, ruhi zaif bo'lib ketgan, qayerdagi bir xayollar bilan yuradi. Qani edi shu odam Qur'onga do'st bo'lganda edi, undan kuchli odam bo'lmasdi. Mana bu narsani voqelikda ham ko'rib turibmiz. Mana bizga ham savollar kelib turadi har xil. Bunday bo'lyapti, bunaqa narsadan qo'rqib qolyapti, bunday bo'lib qolyapti, hayolimga bu narsalar kelyapti, bunaqa vasvasa bo'lyapti, namozimni o'qiy olmayapman, tahoratimni 10 marta, 20 marta olibman. Mana bu narsa ruhi zaif bo'lib ketganidan. Agarchi inson agar Robbisiga do'st bo'ladigan bo'lsa, Robbisining kalomiga do'st bo'ladigan bo'lsa, mana bu narsalar bo'lmaydi. Insonning ruhi baquvvat bo'ladi. Hech bir arzimagan narsalardan qo'rqadigan zaif emas o'zi aslida inson. Inson mana shu narsalar bilan vasvasalanib, oddiy bir jindan qo'rqadigan bo'lib qoladi. Aslida inson quvvatli. Uni qo'lida qancha qurollar bor. Robbisini zikri turibdi. Mana bu narsalarni o'qiydigan bo'lsa, ertalabki kechki zikrlarni qiladigan bo'lsa, unga hech bir narsa ta'sir qilmaydi aslida. Oyatul Kursini olaylik. Oyatul Kursini o'qigan kishiga o'zi bir kun kifoya qiladi, bir marta o'qishligi. Shomdan keyin o'qisa, ertalabgacha Allohning himoyasida, bomdan keyin o'qisa, shomgacha. Yoki bo'lmasa Baqara surasining oxirgi oyatlari. Oxirgi 2 ta oyatini o'qisa, unga o'sha kuniga kifoya qiladi. Ya'ni hifz deysizmi, nimasiga bo'lishidan qat'iy nazar.